Hop. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sog' salomatmisizlar? Xudo xohlasa, yana Yangilikdagi to'yxonamizdan ishimizni boshlab qo'yaylik. Avvallarimiz bor. Yurt bolalarimiz yana 3 ta 60 kiloluk qozon, 225 litr oladi har biri. Yurt bolalarimizni bizlar balandligini 1 metr davrda biza 95 santimetr qoldirdik. Ustini endi granitmi, kafelmi, обшивка ettiradilar. Xudo xohlasa, yana 3 qozonimiz 95 santimetr balandligi. Bu yerga endi granit qo'yilgan bu. Xullas, yo'rtqonlarimizning yine bu yerga kirib повар o'ynarkan ishlayveradi. Yandan bu yandan. Bu yerda bir рабочий стол sotib qoldirib berdik. Столешница taraf orasida рабочий стол topilgan shu qoldi. Arkasına yana дымоход ketadi. Uchdan bir xil размер da. Xudo xohlasa, oltilarni ulug'roq qo'ydik. Shu klientimiz odinda yana dedi. Katta katta odamlarni do'konimiz edi, shuning uchun o'zimni aytganimdan oxirlarni katta katta qilib qo'yib berdik. Xudo xohlasa, bu yerimizda ikki dona 40 kiloluk qozonimiz bo'ladi, lekin bunda orasi ochiq bo'lmaydi, ikkisi birlashib turadi. Bularning katta qozon emas, bulardan kichikroq qozon, ham bo'yi sal pastroq bo'ladi. Bularga nisbatan 10 cm pastroq bo'ladi. Xudo xohlasa, ko'rib qolaverasiz, do'stlar. Videomizni yaxshi layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Asa do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ish jarayonlarini astayina ko'rsatib qotamiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, ish ikki qozondan ertaga bir bitta olsak, дымоход lari qoladi. Xudo xohlasa, astayina ishimiz ko'zga ko'rinib turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, do'stlar. Laykdan chiqmasin, подписаться dan chiqmasin.